Aha. Sog' omon bo'ling. Kasal bo'lmang iloyim. Telefonlashib turamiz, xabarlashib turamiz. Sağ selamet olun diyor. İnşallah hasta olmayın. Telefonla görüşürüz, anlaşırız her şey diyor. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Türkiye'de Alişer Bey ile tanıştığımızdan çok memnun oldum. Rahmat. Sog' bo'ling. Türkiye'den bizi buraya davet ettin. Burada bizi sağlığımıza kavuşturdun. Çok çok teşekkür ederim. Turkiyada biz siz bilan tanishdik. Rosayam xursand bo'ldim. Turkiyadan mani O'zbekistonga chaqirdilar. Sog'lig'imga yaxshi keldim demoqchilar. Yana Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, yana ko'rishamiz debdilar. Bizning muolajada bemorlarimiz yaqin insonlarimiz o'zimizga yaqin bo'lib qoladi har doim. Bizadan javob bergandan so'ng bir oydan keyin yanada yaxshi nuqtaga chiqadi. O'sha narsani. Şimdi bizim hastalar diyorlar, biz kendimizi çok yakın alıyoruz. Çok da samimi oluyoruz. Bir ay sonra etkisini görüyorlar, daha da iyi olacaklar diyorlar. Yanaki bizdan ketgandan keyin bu bo'ldi, bu kishidan o'zi ketdi, taqdiri yo nima bo'ldi, taqdiri bilan nima deydi, befarq emasmiz, ya'ni qiziqamizki, yaxshi qildikmi, yo'qmi, nima o'zgarishlar bo'ldi, shu inson yaxshi bo'lib ketishi kerakda o'zi asli. Xuddi shunday bizlar o'ylaymiz, oxiri qanday bo'ldi, kuchimiz yetdimikan, og'riqlar qoldimikan, zo'r o'zgarib ketdimikan deb bemorlar o'zini ham gohida urishib qo'yamizki, nimaga aytmadingiz, yaxshi bo'lganingizda ham ayting, sal og'riq bo'lganda ham kirishib, baribir oxiri yaxshi qilishga harakat qilamiz degan ko'p aytamiz shu narsani. Şimdi diyorlar ki bizden hasta gitti. Yani biz hastayla ilgilenmeden bırakmıyoruz. Hastayla sürekli ilgileniyoruz. Bir ağrısı var mı, bir sızısı var mı, bir sıkıntısı var mı? Yani biz işimizi iyi yapabildik mi, yapamadık mı? Onları biz sormamız gerekiyor hastaya diyorlar. Yani ona göre tabii ağrınız varsa arayabilirsiniz, konuşabilirsiniz, derdinizi anlatabiliyorsunuz diye anlatıyorlar. Yani her zaman. Misafirperverliğinden dolayı kendisine çok teşekkür ederiz. Sog' bo'ling. Kendini de ve ailesini de Türkiye'ye bekleriz. Nasib İnşalloh. bo'lsin. Mehmondorligingiz uchun rosa ham katta rahmat aytyaptilar. O'zingizni, oilangiz Turkiyaga kutyaptilar. Agar bu og'riq bilan kelmaganda mehmondorchilik boshqacha qilardik, to'g'risi. Eğer diyor bu ağrıkla gelmeseydi abi diyor, değişik misafir ederdim diyorlar. Nasip. Sağ ol. Bir dahakine inşallah. Evet.